get into it. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alameen. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. O'tgan darsda biz fatvo berish masalasi va dinni ilmsiz holda gapirish masalasi to'g'risida bahs qilgan edik. Alloh taolo Qur'onda aytadiki: "A'udhu billahi minash shaytonir rajim. Qul innama harrama robbi al-fawahisha ma zahara minha va ma batan." Ayting, Robbim zohir bo'lgan va maxfiy bo'lgan buzg'unchiliklarni harom qildi. Alloh taolo bu oyatda harom ishlarni zikr qilyapti. وَالْإِثْمَ وَالْبَغْيَ بِغَيْرِ الْحَقِّ Günahını ve nahak zulümünü haram kıl. وَاَنْ تُشْرِكُ بِاللَّهِ مَا لَمْ يُنَزِّلْ بِهِ سُلْطَانًا Ve Allah da Allah hüccet çürmegen narsanı unga şirk keltirişlikini haram kıl. وَاَنْ تَقُولُوا عَلَى اللّٰهِ مَا لَا تَعْلَمُ Ve Allah hakkıda özleriniz bilmegen narsanı gapirişini haram kıl. Mana shu oyatda oxirgi amalga ahamiyat beradigan bo'lsak, Alloh taolo aytayaptiki, payg'ambarimizga buyuryapti bu yerda qul degan so'z bilan ayting. Ey Muhammad sallallohu alayhi vasallam ayting. Innama harrama robbi parvardigori mana shu mazkur ishlarni harom qildi. Shularni oxirgisini aytayaptiki, bilmagan holatda Alloh haqida gapirish. Ilmsiz holatda shariatdan gapirish. Alloh taoloning ahkomlarini gapirish. Mana shu narsadan qaytarilgan. Ya'ni bir insonni Allohning oyatlarini bilmasa, payg'ambarning hadislarini bilmasa, shariatni bilmasa, dinni nomidan gapirishga, mana shu berilgan savollarga o'zicha taxminiy qilib javob berishga yoki o'zini aqli bilan gapirishga haqqi yo'q. Bu narsa haromlardan. Chunki mana bu yerda harrama deb kelyapti. Ya'ni Robbim harom qildi Alloh haqida bilmagan gaplarni gapirish. Ilmsiz holatda gapirish. Va bir hadis keldiki, Abu Dovud rivoyat qilgan, Al-Qudotu salasa. Qozilar 3 xil bo'ladi dedi payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam. O'tgan darsda aytdik, ularni bittasi jannatda, ikkitasi do'zaxda bo'ladi. Jannatda bo'lgan u haqqi bilib, haqqa muvofiq hukm qiladigan. Ya'ni Allohning hukmini biladi bir masalada. Halolmi, harommi, joizmi, nojoizmi? Bu narsani biladi va o'sha bilganiga ko'ra hukm qiladi. Shunga ko'ra fatvo beradi. Va qolgan ikkitasi dozoxiy. Hukm qiluvchilar 3 xil dedi. Bittasi jannati, ikkitasi dozox. Dozoxiy bo'lganlari bo'lsa, birinchisi haqni biladi, lekin unga ko'ra hukm qilmaydi. Masalan, nafsiga beriladi, yo pora oladi, boshqa qiladi. Natijada Allohning hukmini bilib turib boshqacha hukm qiladi. Nafsiga berilgan holatda yo boshqa bir sababdan, har qanday sababdan. Muhimi bu yerda ya'ni haqqi bilib turib boshqacha hukm qiladi, ya'ni bu ham jahannamga ketadi. Va uchinchisini payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytayaptiki, jahillik bilan hukm qilgan, ya'ni bilmasdan turib hukm qilgan odam. Va rajulun qato linnasi ala jahlin fa huwa finnar. Ala jahlin deyapti. Bilmagan holatda hukm qilayotgan odam. O'zi bilmasdan turib dindan gapirayotgan odam. Mana bu fahuva finnar, u dozoqda bo'ladi. Va bu hadisni sharhida muhaddislardan Munoviy ham Jomiy Sag'iri sharhida aytadi, va in asobi. Agarcha to'g'ri gapirgan bo'lsa, tasodifan bergan fatvosi to'g'ri bo'lib qolsa ham, bu odam jahannamiy bo'laveradi. Nima uchun? Chunki Alloh qaytargan ish qilyapti. Alloh taolo bilmagan holatda ahkomlari gapirishdan qaytargan. Bundan tashqari Subulus Salomda ham aytadiki, hadisni zohiri to'g'ri aytgan kishini ham o'z ichiga oladi. Ya'ni aynan hozirgi aytgan gapimiz ittifoqan to'g'ri aytib qolgan bo'lsa ham, masalan bir narsani so'rashdi, siz bilmagan holatda aytdingizki, yo bu joiz emas dedingiz. Masalan harom dedingiz. Shu yerda siz taxminiy aytdingiz, sizni aniq hujjatingiz yo'q. Va fuqaholarning gapini aniq bilmaysiz siz shu borada va aniq Qur'ondan, hadisdan dalillarni bilmaysiz, lekin taxmin qilib aytib yubordingiz, harom dedingiz.
haqiqatdan harom chiqib qoldi, baribir bu odam jahannamiy bo'ladi. Hadisga ko'ra. Va mana bu oyatga ko'ra harom ish qilgan bo'ladi. Harom degani bu odam fosiq degani. Chunki haqqi yo'q edi bu. Bu odamni gapirishga haqqi yo'q dinni nomi. Salaf solihinlari, sahoba, tobiin, tabi tobiinlar, mujtahidlar nima uchun fatvodan, savollarga javob berishdan qattiq qo'rqganligini shunda tushunamiz. Shularni ba'zi hayotidan shu borada ba'zi voqealarni o'qiymiz inshaalloh. Ibn Abdulbar mashhur muhaddislardan rivoyat qiladi. Uqbat ibn Muslimga sanad bilan. Uqbat ibn Muslim aytadi, "Sahibtu ibn Umar 34 shahr." Ibn Umar bilan 34 oy birga bo'ldi. Fakatiran ma kana yus'alu fa yaqulu la adri. Ko'pincha so'ralganida bilmayman dedi. Ibn Umar hozirgi ba'zi talab ilmlar yoki umuman odamlarga o'xshab so'ralganida bilmayman deyishdan xijolat chekmasin. Thumma yaltafitu ilayya fa yaqulu atadri ma yuridu haula? Kim menga burilib aytardiki, bular nima xohlayotganini bilasanmi dedi. Yuriduna ayajalu zuhurana jisran lahum ila jahannam. Bular bizni o'zlari uchun jahannamga ko'prik qilmoqchi. Ya'ni qiyomatda bizning nomimizni aytib osongina do'zaxdan o'tib ketadi, lekin biz qolib ketamiz jahannam. Chunki berilgan har bitta fatvoga javob beriladi qiyomatda. Ibn al-Qoyyim Javziyani gapini o'tgan gal o'qidik. Ya'lamul muvaqqi'inda keltirilgan, ya'ni muftiylar uchun yozgan kitobi bu. Qozilar uchun yozgan. Aytgan ediki, "Wal ya'lamul mufti amman yanubu fi fatwa." Fatva berayotgan kishi kimni noibidan, kimni tomonidan fatva berayotganini bilsin. Chunki fatva aytildiki, Allohning nomidan imzo chekish degan. Qulillahu yuftikum fihinna. Ayting, Alloh ular haqida fatva beradi. Ya'ni fatva berishi Alloh o'ziga nisbat bergan. Alloh fatva beradi deyapti. Mana shu dunyoda fatva berayotgan odam Allohning nomidan Allohdan noib bo'lgan holda fatva beradi. Allohning hukmiga imzo chekayotgandek bo'ladi. Valyuqin annahu mas'ulun g'adan va mawqufun bayna yadayillah. Va fatva berayotgan kishi bilsinki, ertaga Allohning oldida so'raladi va Allohning oldida turadi. Alloh so'raydi. Nimaga ko'ra bunday fatva berdi? Xatib Bag'dodiy Al-Faqih va Al-Mutafaqqih degan kitobida mustaqil bir bob qo'yadi. Bu bobning oti Babun Az-Zajru an at-Tasarru ila al-Fatwa makhofata az-zalal. Xatodan qo'rqib fatvoga shoshilishdan qaytarish haqida bob. Ya'ni mustaqil bob qo'yim qilyaptiki kitobda fatvoda xato fatvo berib qolishdan qo'rqib shuning uchun fatvoga shoshilmaslik kerak. Bundan qaytarilganligi shariatimiz bundan qaytaradi deyapti. Va dalil qilib nimani keltiradi? Alloh taoloning so'zlarini keltiradi. Ya'ni inson shoshilmasligi ikkita oyat keltiradi hukm qilish. Qala Allohu tabaraka va taala satuktabu shahadatuhum va yusalun. Ularning guvohliklari yoziladi va ular so'raladi. Fatvo berayotgan kishi, savolga javob berayotgan kishi guvohlik berayotgan bo'ladi. Ahkomlarda Allohning nomidan va bu narsa yozib qo'yiladi. Shuning uchun shoshilmasin deyapti xatib Bag'dodiy. Va boshqa bir oyat keltiradi. Valiyas alas sodiqina asidqi. Rostgo'yliklarni, rostgo'y kishilarni, rostgo'yliklari haqida so'ralishligi uchun. Va 3-chi oyat mayalfidu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Biron so'zni aytmasin, uning oldida hozir nozir farishtalar bor. Ya'ni inson har bitta gapiga javob beradi, har bitta gapi yoziladi. Fatvosiga berayotgan ahkomlariga, odamlarga chiqarayotgan hukmlariga yoziladi. Mustahab va makruh. Bular hukmlari ichida nisbatan yengilroqlari. Nojoiz hukmlari ichida nisbatan yengili makruh. Masalan, makruh tanzihi undan ham yengil. Joiz va buyurilgan hukmlari ichida yengilrog'i mustahab. Masalan, qissa savob bo'ladi, lekin qilmasangiz gunoh yo'q mustahab. Mana shu ahkomlarda ham ulamolar aytishganki, al-makruhu hukmun shar'iy deyish.
makruh va mustahab ham xuddi shunday shar'iy hukm va yahtaju ila dalil. Dalilga ehtiyoji. Bir narsani makruh deyish uchun hujjatingiz bo'lishi kerak. Hujjat siz aytamiz. Ya'ni oyat va hadisdan hujjat bo'lishi kerak. Makruh deyish uchun ham hatto yoki mustahab deyish uchun ham. Ya'ni Alloh va Rasulining so'zidan bir hujjat bo'lishi kerak. Agar mana shunaqa boshqa ahkomlarga nisbatan yengilroq bo'lgan hukmlarda hujjat lozim bo'lsa, halol va haromda buni mas'uliyati undan ham katta. Nihoyatda ehtiyot bo'lish kerak shuning uchun. Bir narsalari hozir kunda bemalol insonlar fatvo berib yuboradi. Ya'ni bu joiz, bu joiz emas deb. Halol, harom. Bu Allohning nomidan bir iftiro bo'ladi. Payg'ambarimiz sahih hadisda aytganki, "Man kadaba alayya mutaammidan falyatabawa maqadahu minan nar." Kimki qasddan meni nomimdan yolg'on to'qisa, jahannamdan joyini tayyorlab qo'ysin. Payg'ambarning nomidan qasddan yolg'on gapirgan odam payg'ambar aytdi deb. Shu odam jahannamiy bo'lishi aniq deyapti. Chunki joyini tayyorlab qo'ysin degani u jahannamiy bo'ladi. Katta gunoh degani kabira degani. Endi Allohning nomidan yolg'on bo'lsa-chi? Inson bir narsani halol harom deyotganda Alloh aytdi degani, chunki halol qiluvchi, harom qiluvchi bu faqat Alloh. Bir narsani halol deyapsizmi? Demak, Alloh shuni halol qilgan deyotgan bo'lasiz. Allohning nomidan gapirayotgan bo'lasiz. Agar Alloh shuni halol demagan bo'lsa, qiyomatda shu odam so'raladi. Allohning nomidan yolg'on gapirayotgan. Agar payg'ambari nomidan yolg'on gapirgan do'zaxga tushishi aniq bo'lsa, Allohning nomidan yolg'on gapirsa-chi? Buni holi qanaqa bo'ladi? Shuning uchun halol harom masalasida juda ham ehtiyot bo'lish. Va bundan ham muhim masala kufr va iymon masalasi. Ya'ni bir insonni dinga kirgizish va dindan chiqarish bu nihoyatda og'ir masala. Hozirgi kunda halol harom u yoqda tursin, kufr fatvosi insonlarga ilmi yo'q odamlarni ham hattoki yoki saviyasi yetmagan, hali talabi ilmlik darajasidagi odamlar og'zini bir chekkasidan chiqib ketyapti. Bu odamlar hattoki bir ikkita insonlarga emas, jamoatlarga hattoki, xalqlarga kufr fatvosini berishyapti. Hadis bor, musulmonni takfir qilish ka qotlihi deb, uni qatl qilish kabi bo'ladi. Xatib Bag'dodiy aytadiki, mana shu oyatlarni keltirib aytadiki, shuning uchun sahobalar faqatgina tushgan voqealarda, ya'ni birovni boshiga bir masala keldi, shularda javob berishadi. Farazi masalalarga javob berishmasin. Hali voqea bo'lmagan. Chunki faqatgina bir hodisa, masala insonning boshiga tushsa, shunda Alloh muftiyga yordam beradi. Ya'ni ahli ilmga shunda shu masala kelib so'ralsa yordam beradi deb bilishadi. Wa kana kullu wahidun minhum yawaddu anna sahibahu kafahu al-fatwa. Va shu sahobalar hammasi xohlashardiki, birodari sherigi fatvoga kifoya qilishim. Ya'ni qaniydi men bermasam shu javobni sheriga bersa. Shuning uchun zotan berishmasdim. Javob berishmasdim. Bor ani unga bordi, boshqagiga yuborsa. Xatib sanadi bilan Baro ibn Azibdan tahrij qiladi. Laqad ra'aytu 300 min ahli Badr. Baro ibn Azib o'zi sahoba radhiyallohu anhu. Aytadi ahli Badrdan 300 tasini ko'rdim. Badriy sahobalar. Alloh taolo bularni jannatiy degan. Xohlagan ishingni qilgan kechiraman degan. Alloh taolo bular haqida, badriylar haqida. Jannatiy sahobalar. Mana shular sifatini zikr qilyapti. Ma minhum min ahadin illa wa huwa yuhibbu an yakfiyahu sahibuhul fatwa. Ular hammasi sherigi fatvoda kifoya qilishini xohlaydi. Ya'ni savol so'ralganda sherigi javob berishini xohlaydi. Hozirgiga o'xshab men bilaman deb o'zini darrov ko'rsatgisi kelmasin. Ana undan so'radib qo'yardi. Kutib turardi qachon sheriga javob berishi. Badriylarning mana shu sifatlari bo'lgan. Imom Shofiydan rivoyat qilinadi. Imom Shofiy aytadiki: "Ma ra'aytu ahadan jamallohu fihi min alati al-futya ma jama'a fi ibn Uyaynata askata 'an al-futya minhu." Imom Shofiy aytadiki, Sufyan ibn Uyaynachalik Alloh taolo fatvoni, fatvo uchun zaruriy bo'lgan ilmlar jamlangan kishini va u kishichalik ko'proq sukut saqlaydigan odamni ko'rmadim. Ya'ni Sufyon ibn Uyayna o'sha davrda
fatvo uchun zaruriy ilmlari hammasi bor edi, bironta bunchalik ilmli odamni ko'rmadim. Shu bilan birga bu odamchalik ko'p sukut saqlaydigan odamni ko'rmadim. Sufyan ibn Uyayna o'zidan rivoyat qilinadi va bu gapidan sababini bilib olsak bo'ladi. Nimaga Sufyan ibn Uyayna shuncha ilmi bo'lib, fatvoni shuncha shartlari unda topilishiga qarang, nima uchun sukut saqlayotdi? Aytadiki, "A'lamun nas bil fatwa askatuhum fi." Mana bu Sufyan ibn Uyaynaning gapi. Bu mashhur muhaddislardan, salaflar, hadislar shulardan yetib kelgan bizga. Din mana shu odamlardan bizga yetib kelgan. Aytadiki, "A'lamun nas bil fatwa." Odamlarni fatvoni eng biluvchirog'i askatuhum fi. Eng ko'p sukut saqlaydigan fatvo masalasi. Eng ko'p tilini tiyadiganlari fatvo masalasi. Va ajhalun nas bil fatwa antaquhum fi. Va odamlarni fatvoga eng johilrog'i eng ko'p gapiradigani. Fatvoni eng ko'p gapiradigani fatvoni eng bilmaydigani deyapti. Bishr ibn al-Haris Ahmad ibn Hanbalni davrida yashagan solihlardan muttaqi kishilardan aytadiki, "Man ahabba an yus'ala falaysa bi ahlin an yus'al." So'ralish xohlaydigan odam so'ralishga loyiq emas. Ya'ni bir kishi, bir talibi ilm, odamlar mendan fatvo so'rasin, savol so'rasin deb xohlayaptimi, bu odam loyiq emas ekan so'ralish. Chunki hali dinni tabiatini tushunmayapti bu. Dinni tabiatini, taqvoni, islomni, shariatni yaxshiroq tushungandek edi, bu qo'rqar edi. Bu titrar ediki odamlar qani edi mendan so'ramasa-yu men javob bermas. Va qiyomatda so'ralmasa qani deb xohlaydi. Ato ibn Sa'ib aytadiki, "Adraktu aqwaman in kana ahaduhum yus'alu an ash-shay'i fayatakallamu wa innahu la yar'ad." Ato ibn Sa'ib aytayaptiki, men shunday kishilarni ko'rdimki, ulardan bir savol so'ralganida va ular javob berganida titrar edim. Chunki Allohning nomidan gapiryapti. Qalbida qo'rquv bo'lgan Allohdan. Mana shu narsa taqvo, birodarlar, u taqvo. Bu uzun soqolli qo'yib, uzun ko'ynaklari kiyib olib, do'ppilar kiyib olib, bu zohiriy ko'rinishlar xolos. Bular mustahab darajasidagi narsalar yoki sunnati zoida uzoqi bilan. Haqiqiy qo'rquv bo'lsa, mana shu sifatlar bo'ladi. Allohning hukmidan gapirayotganda titrayardi. Ash'as ibn Sirin rivoyat qilgan, mashhur tobiinlardan Muhammad ibn Sirin. Kana idha su'ila an shay'in min al-fiqh al-halal wal-harami taghayyara lawnuhu wa tabaddal hatta ka'annahu laysa billadhi kan. Ibn Sirinning holatini aytayapti Ash'as, shogirdi ya. Yuqorida ham keldiki, Ibn Umarga 34 oy birga bo'ldim. Ya'ni ustoz shogird, mana shu islomni ilm o'rganish yo'li. Ilm kitobdan olinmaydi. Ilm internetdan olinmaydi. Ilm kanallardan, ya'ni ijtimoiy tarmoqlardan olinadigan narsa emas. Ya'ni haqiqiy shar'iy, ya'ni inson olim darajasiga chiqadigan manhajiy ilm bu narsa ustozlari og'zidan oladi. Ustozlar o'zlarini ustozlardan va shu silsila bilan payg'ambarimizga yetib keldi. Va payg'ambarimiz Jabroildan olgan, Jabroil Allohdan olgan. Ya'ni bu narsa hammasi borib taqaladi. Internetdan o'qigan odamning sanadi qayerga borib taqaladi? Googlega kelib taqaladi, Google yahudiylarga kelib taqaladi. Demak, shayxi yahudiy bu. Ya'ni silsilasi yahudiyga, Isroilga borib taqaladi. Shuning uchun aytilganki, kimdan ilm olayotganingga qaragin. Ilm seni joning, taning va joning. Shuning uchun ilmni kimdan olayotganingga qarang. To'g'ri, ma'lumot uchun albatta o'qib foydalanamiz, internetdan ham foydalanamiz. Gruppada kelgan narsalarni o'qing. Lekin bir inson olim bo'lmoqchi bo'lsa, o'sha hadislarda kelgan fazilatlarga erishadigan, albatta buni ahli bor, o'shani ahli bilan sahobalar shunday olgan. Sahobalardan tobiinlar shunday olgan, ulardan tabi tobiinlar shu narsa hozirgacha kelgan. Va bu qiyomatgacha qoladi. Ustozi oldida tiz cho'kib ilm olgan. Jabroil kelib payg'ambarimiz bilan aslida rukbatayhi ila rukbatayhi. Sahih hadis. Tizzasini tizzasiga qo'ydi. Mana shu ilm. Mana bu ham ustozdan rivoyat qilinadi. Ya'ni ustoz shogirdlik.
Mana shu an'anaviy uslub mana shu. Chunki ilm faqat ma'lumot emaski, internetdan olsa bu gruppadan. U ustozning qalbidagi narsa o'tadi inson. Faqatgina ma'lumot emas, nur o'tadi, nur. Payg'ambardan sahobaga, sahobadan tobiinga bir nur kelyapti bu Alloh tomonidan. Mana shu narsa o'tadi. Ash'as o'zini ustozi Ibn Sirinni aytdi. Ibn Sirin qachonki fiqh to'g'risida, halol harom to'g'risida so'ralganida rangi o'zgarib ketardi. Xuddi boshqa odamga o'xshardi. Imom Malikka shogirdlardan bittasi aytadi: "Vallohi in kana malikun idza su'ila an mas'alatin ka'annahu waqifun baynal jannati wan nar." Allohga qasamki, qachonki Malikdan savol so'ralganida xuddi jannat bilan do'zax orasida turgandek bo'ladi. Javob berishdan oldin do'zax bilan jannatni bir inson ko'zining oldiga keltirishgan. Ya'ni qiyomatda shu berayotgan fatvosiga javob berishga tayyormi yo'qmi, mana shuni bir faraz qilishgan. Oxiratni o'ylashgan. Muhammad ibn al-Munkadir aytadiki, innal alima baynallohi va bayna xalqi. Albatta olim kishi Alloh bilan xalq orasidadir. Falyanzur kayfa yadkhulu alayhi. Shuning uchun ularning orasiga qanday kirayotganiga qarasin. Abdulloh ibn Umar radhiyallohu anhu da aytadi, innakum tastaftuna nastifta'a qawmin ka'anna la nus'alu amma nuftikum fi. Sizlar bizdan shunday fatvo so'rayapsizlarki, xuddiki biz ular haqida qiyomatda so'ramaymiz. Ya'ni o'ylayapsizlar, bu yengil narsa deb o'ylayapsizlarki, bemalol bu gapiraveradi o'zidan. Bu aqlga qolgan narsa, bir qiyomatda mas'uliyati yo'q narsa deb o'ylayapsizlar. Abu Hanifa rahimahulloh aytadi: "Man takallama fi shay'in min al-ilmi wa taqalladahu wa huwa yadhunnu anna Alloha la yas'aluhu anhu" كيف افتيت في دين الله فقد سهلت عليه نفسه ودينه. Kimki ilmdan bir narsa da gapirsa, ya'ni odamlarga o'zini ilmini isor qilsa, ilmdan gapirsa, dars bersa, ahkomlarni aytsa va shu bilan mansabga ko'tarilsa, masalan qozi bo'lsa yoki muftiy bo'lsa va Alloh taolo qiyomatda qanday qilib bunday fatvo berding deb o'zini so'ralmaydi deb gumon qilsa, bu odamga dini yengil kelib qoladi. Va o'zini joni ham yengil kelib qoladi. Ya'ni bu odam o'zini halok qiladi. So'ralmayman deb o'ylagandan keyin bemalol o'ngga va chapga fatvo beraveradi. Bu kofir, bu musulmon, bu murtad, bu munofiq deb bemalol fatvo beraveradi. Bu halol, bu harom. Va o'zini dinini halokatga tashlaydi. Va boshqa bir so'zda, bu ham Abu Hanifaning so'zi, "Laulal faraqu minallohi an yadhi'a al-ilmu" Ma aftaytu ahada. Ilm zoyi bo'ladi deb Allohdan qo'rqmaganimda biron kishiga fatvo bermasdim. Ya'ni fatvo berishga majburligimdan beryapman, deyapti. Ilm zoyi bo'lib ketadi deb qo'rqayapti. Bo'lmasa fatvo bermasdim, chunki mas'uliyati bor, so'raladi qiyom. Sababini ham o'zi aytayapti, sabablardan bittasi yakunu lahul mahna va alayya al-wizr. Foydasi unga bo'ladi, gunohi menga bo'ladi. Foydasi unga, siz uni bitta ishini joiz duvaras, u borib o'sha ishidan foydalanadi. Qiyomatda javob beruvchi kim siz? Hukmni siz aytayapsiz, siz yo'q. Muhammad ibn Vosiy mashhur tobiinlardan aytadiki, "Avvalu man yud'a ila al-hisab yawm al-qiyamati al-fuqaha." Qiyomat kunida birinchi bo'lib hisobga fuqaholar chaqiriladi. Fatvo bergan odamlar, din masalalarida fatvo bergan odamlar chaqiriladi, faqihlar chaqiriladi. Sufyan ibn Uyayna aytadiki, "Yughfaru lil jahili 70 zamban qabla an yughfara lil alimi zambun wahid." Bir olimni bitta gunohi kechirilishidan oldin johilni 70 ta gunoh kechiriladi. Ya'ni ahli ilmni mas'uliyati kattaroq bo'ladi va uni holati qiyinroq. Bu xususan talib ilmlarga va ahli ilmlarga nasihat qilyaptiki, ehtiyot bo'linglar, deyapti fatvoni. Ibn Xolda aytadi, Robiyat ibn Abi Abdurrahman, bu Robiyatul Roy mashhur Imom Malikka ustoz, o'zini shogirdiga aytayapti. Ibn Xolda o'zini shogirdi Robiyatul Royga aytayapti. Aytayaptiki, "Inni aron nasa qad ahatu bik."
Men odamlari seni o'rab olishganini ko'ryapman. Ya'ni ilming bor, gapiryapsan, ilm beryapsan, hamma seni atrofingda. Fa idza sa'alaka ar-rajulu an mas'alatin fala yakun himmatuka an tukhallisa. Qachon odamlar sendan narsa so'rasa, maqsading u odamni qutultirish bo'lmasin. Maqsading u odamni qiyinchilikdan chiqarish bo'lmasin. Walakin litakun himmatuka an tukhallisa nafsak. Maqsading o'zingga najot berish bo'lsin. O'zingni xalos qilish bo'lsin maqsad. Ya'ni ahli ilmga maslahat beryaptiki, birov fatvo bergan, ya'ni fatvo so'rab kelganida falon ish voqe bo'ldi. Joizmi, nojoiz, yo tijoratim shunday bo'lib qoldi deb qiyin ahvolni zikr qiladi. Yoki oilaviy masalasini zikr qiladi, falon narsa gapirib qo'ydim, talo tushdimi, yo'qmi? Shunda odatda savol so'ralgan odam odatda mana shu musulmon kishi yoki birodari bo'ladi, shuni qanday qilib qutultirsam ekan deb, ya'ni talo tushmaydigan holatni top berishga harakat qiladi yoki haligi joizroq bo'lgan joy. Hatto ba'zi odamlar yo'li yo'qmi deb ham so'raydi masalan. Aslida shariatning hukmi rojihiga ergashish kerak, u yo'liga emas. Demak, shunda ba'zi odam yengilini qidirib qolishi mumkin yoki haligi odamni xalos qilishga. Shunda o'rgatyaptiki, sen u odamni xalos qilishni maqsad qilmagin. O'zingni qutqarishni o'ylagin, u odam emas. Chunki qiyomatda sen so'ralasan. Shuning uchun birinchi o'ylagan narsa, men qanday javob bersam, qiyomatda Alloh mendan so'raganida najot topaman. Qanday qilib o'sha holatdan chiqib ketaman? O'zingni qutqarishni birinchi o'yla. U nimas deyapti. Imom Molik Ibn Hurmuzdan rivoyat qiladi. Ibn Hurmuz Imom Molikning ustozlaridan biri. 13 yil Ibn Hurmuzga xizmat qildim. 13 yil oldida ilm olgan. Annahu kana yatihi ar-rajulu fayasaluhu an ash-shay'i fayukhbiruhu thumma yab'athu fi ithrihi ma yarudduhu ilayhi fayaqulu lahu inni qad ajiltu fala taqbal shay'an mimma qultu laka hatta tarji ilayhi. Ba'zan Ibn Hurmuz bir odam savol so'rab kelganda fatvo berib yuborardi, keyin darhol ketidan odam yuborardi. O'sha taqvoga bog'liq bu narsa. Taqvo bo'lmasa inson xatosini ham ta'omaydi, bilmagan holatda fatvo berib bemalol qo'rqmay yuraveradi. Lekin bular qo'rqishgan. Hatto ikkilangani uchun chaqiryapti. Ikkilanib qoldi. Chaqirib aytardiki, men senga aytgan fatvoni olmagan hozircha. To meni oldimga keyin qaytib kelib, men tekshirib, keyin senga aytmagan. Hindistonning mashhur muhaddislaridan Ashraf Ali Tahonaviy degan muhaddis bo'lgan. Juda ko'p fatvo berardi va fatvolari mana kitoblarda bosilar va mashhur keyin bir jurnal chiqaradiki, u tarojimalari ham ko'p bo'lgan. Ba'zi fatvolari keyinchalik sahihroq dalil chiqib qolganda, rojihroqga chiqib qolganda eski gapidan qaytar. Butun mujtahidlar shunaqa bo'lgan. Masalan, hamma shuning uchun mujtahidlardan juda ham qovullar ko'p. Ahmad ibn Hanbaldan bir masalada joiz deydi, ikkinchi qo'lini qarasangiz nojoiz deydi. Imom Shofiyda ham shunaqa. Yoki Abu Hanifa, ya'ni bular keyinchalik sahih dalil kelganda sahihini olib ketaverishdi. Ya'ni fikrini qo'rqmagan, o'zgartiravergan. Chunki haqqi ergashiladi va aytgan insonlarga shu o'zgartirayotgan aytgan. Men xato aytdim degan mana bu sahihroq. Aynan mana shunaqa qilib Tahonaviy ham maxsus jurnal chiqarib, butun Hindiston bo'yicha tarqatar ekanki, falon falon bergan fatvolarim xato ekan, to'g'risi mana bu rojih. Toki qiyomatga chunki boradi. Voyaga xato fatvo bilan bormasligi uchun. Va Imom Molik bu haqida mana shu kishi haqida aytar ekanki, Madina ahlida kam fatvo beradigan odam Ibn Hurmuz. Va laysa man yaxshi Alloha kaman la yaxshi. Va aytardiki, Allohdan qo'rqadigan odam qo'rqmaydigan odam kabi bo'lmaydi. Ya'ni qo'rqadigan odam bari boshqacha bo'ladi. O'zining ustozini Ibn Hurmuz haqida aytayapti. Imom Molik aytadi, ma'alimta faqulhu va dulla alayhi. Bir narsani bildingmi, aytgin va odamlarni boshlagin u narsaga. Va ma lam ta'lam faskut an. Bilmagan narsangga sukut saqlang. Va iyyaka an tataqallada lin-nasi qiladata su. Odamlarga yomon narsani bo'yniga osmagin, deyapti. Ya'ni bu majoza o'zingdan bir yomon fatvo qoldirmagin yoki yomon bir ishni qoldirmaginki, keyin davom etib ketuvchi ish. Odamlar o'shanga ergashib bir-biridan taqlid qilib yomon bir taqlid qoldirib ketma o'zingdan, deyapti. Shuning uchun bilmagan narsangga sukut qilgin, deyapti.
Malikiylari mashhur ulamolardan Suhnun İmam al-Maliki hisoblanadi. Malikiylar imomlaridan bittasi hisoblanadi. Aytadi: "Ashqon nasi man ba axiratahu bi dunya." Odamlarning eng badbaxti o'zini oxiratini o'zini dunyosi uchun sotgan odam. Ya'ni dunyoda mazza qilib yashayman deb o'zini oxiratini zoya qiladi. Dunyosida mazza qiladi, lekin oxirati barbod bo'ladi. Mana shu odam badbaxt odam deyapti. Va ashqo minhu man ba axiratahu bi dunya g'ayri. Bundan ham badbaxtrog'i o'zini oxiratini birovning dunyosi uchun sotgan. O'zini oxiratini birovlarning dunyosi uchun sotgan odam. Boyiga birinchisi o'zini dunyosi uchun sotyapti. Dunyoda bir lazzatli hayot yashab qolaydi. Dunyoviy bir foydasi uchun. Lekin undan ham badbaxti birovning mazasi uchun, birovning dunyosi uchun o'zini oxiratini barbod qilyapti. Ibn Saloh aytadiki, mana shu qovunni keltiradi va aytadiki, "Tafakkartu fi man ba axiratahu bi dunya g'ayrihi." O'zini oxiratini birovning dunyosiga sotgan odam haqida o'ylab ko'rdim. Kim bo'lishi mumkin bu? Ya'ni bu qanday bo'ladi? Buni surati qanaqa? "Tawajjadtuhu al-muftiy yatihi ar-rajul qad hanitha fi imra'atihi wa raqiqi." O'ylab qarasam bu muftiy odam ekan. Shunaqa fatvo berayotgan odamki, bir kishi kelib o'zini ayoli borasida va quli borasida qasam ichib qo'ygan. Ya'ni falon ish bo'lsa ayolim taloq deb qasam ichgan. Falon ish bo'lsa qulim ozod bo'lsin deb qasam ichib qo'ygan va shu ishni qilib qo'ygan odam. Shu ishni qilib qo'ydi, endi quli ozod bo'lish kerak, ayoliga taloq tushish kerak. Va kelib fatvo so'rayapti birodan, mana shu odam. Fayaqulu lahu la shay'a alayk. Kelib boyiga bir odamdan so'rayapti. Nima bo'ladi? Bu aytadiki, la shay'a alayk. Hech narsa lozim emas. Tamom, taloq ham tushmadi, qul ozod bo'lgani yo'q. Mana shu yerda nima bo'layapti? Fayadhabul hanithu fayatamatta'u bimra'atihi va raqiqi. Boyiga qasam ichib qo'ygan odam uyiga borib o'zini ayolidan foydalanadi va qulidan foydalanadi. Ya'ni eski hayotini mazza qilib yashaydi. Va qad ba'al mufti dinahu bi dunya hada. Mana bu fatvo bergan odam bo'lsa, o'zini oxiratini bu odami dunyosi uchun sotgan bo'ladi. Bu odami dunyosini u yaxshi qilib berdi. U endi yashayapti oilasi bilan, lekin fatvoni xato berib bu o'zini oxiratini barbod qildi. Va oxir davana alhamdulillahi robbil alamin.